Assalomu alaykum. Sizni qadrdonlarimiz, jigarlarimiz, YouTube ahli. Bugun sizlar uchun bitta zo'r originalni, sevuvchilar uchun bitta original usluchilar ko'rsatmoqchiman. Tayyor bo'lsa bitta like bosib qo'yasizlar. Bosdingizmi? Ketdik. Xo'p, dot sevuvchilar bor. Ya'ni dot crossoveri 835 originali bor. Narxlari unaqa qimmat emas. Hozirgi kunda ancha narxlar tushib qoldi. Boshida chiqqanda 220, 300 dollar edi. Endi hozir protsessor bo'lib ketdi hamma joy. Endi shunda ham hali ham bor agar sevuvchilar bo'lsa. Mana endi original usluchilarga o'tsak, Dinakortni SL800 wattli usluchilar bor, original. Ya'ni ikkita kanali 400 wattdan beradi. Buni sizlar sredniga qo'yib ishlatsangiz, ikkita saskagami yoki ikkita sredniga qo'ysanglar, ya'ni originali bo'lsa, вообще zo'r. 3 ta bor bunda. 1, 2, 3. Hammasi garantiya ishlaydi, tozasi. Yana bitta narsa bor. Elektrovozning Q99 modeli bor. Bu ham o'sha o'z vaqtida 3000 dollar atrofida chiqqan. O qimmat bo'lgan bu usluchilar. Hozirgi kunda ancha narxlar tushgan, qimmat emas. Kelib, mana shu dastur nomer qolaman, olib ketsanglar bo'ladi. Mana yana albatta. Xo'p, Elektrovozning SP3000S modeli ham bor. Bu ham toza originali. Mana bu misol uchun sredniy qo'ysangiz, uni nizga qo'yib yuborsangiz bo'ladi. Chunki baribir original narsa original. Mazza qilib ishlatasiz. Umri ham uzoq bo'ladi ancha. Hozirgi kungacha nima deydi, o'zini nomini yo'qotmagan, o'zini kuchini yo'qotmagan yaxshi narsa aytmoqchiman. Keyin mana Lam Gruppen bor. Lam Gruppenning ham yaxshi varianti. Mana ikkita knopkali, ahamiyat bersanglar. Bu ham ancha 4 kanalli usluchlar. Buni ham ancha buncha trendga chiqqan. Hozirgi kunda ko'p odam ishlatadi. Shu qatorda o'zim ham ishlatyapman. Va Groschen to'g'ri qo'ygan bo'lsam, Ground ekan, uzr. Ground usluchlarimiz ham bor. Bu ham original, bu ham original usluchilarimizdan bor. Mana har kanali 200 wattdan ma'lumotlar shu yerda tayyor edi. Xo'p, bundan tashqari ham yana usluchilar bor. Mana Elektrovozning TS9850 modeli bor. Buni ham hozirgi kunda trendga chiqqan. Ko'pchilik odam ishlatishyapti, maza qilishyapti. O'zimiz ham ishlatib ko'rdik, sizlarga ham maslahat bergan bo'lardi. Bundan tashqari ham juda ham ko'p usluchilar bor. Zakaz bilan yoki Martin Audiomi yoki boshqa usluchilarni zakazlardan olib kelib beramiz yoki o'zimizda ham bor. Nargi videolarni ko'rgan bo'lsanglar, ularda ham bu haqida ma'lumot to'liq berib o'tganmiz. Sog' bo'lasizlar, keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.